Haramda edim. Tavof qilayotgan yosh yigitlardan uchtasi yonimga keldi. Ulardan biri sherigini ko'rsatib, shu birodarimizning haqqiga duo qilib qo'ysangiz dedi. Tinchlikmi so'radim men. Bugun payshanba. Kelayotgan shanba kuni og'zini operatsiya qildiradi. Til saratoni bo'lgan ekan. Uning tili, tomog'i, umuman og'zi saraton bo'lgan. Operatsiyadan esa 5% umid bor xolos. Men bemor yigitga yuzlandim. Senga bu dardni kim berdi? Alloh. Nega berdi? Nima uchun seni bu dardga mubtalo qildi? Yigit indamasdi. Musibat yo gunoh sababidan tushadi yoki Alloh suygan bandasiga musibat beradi. Bilginki, Alloh seni yaxshi ko'radi. U seni duo qilmog'ingni istaydi. Eng uzoq qilgan sajdangni eslaysanmi? 1 daqiqami, 2 daqiqami? Eslolmadim. 1 daqiqaga ham bormaydi. Doktorga qancha sajda qilasan? So'zimni noto'g'ri tushunma. Sajda hokisorlik demakdir. Doktorga navbat kutib turishing bir nav hokisorlikdir. Agar doktor shu issiq kunda men bandman, kechgacha kutinglar desa kutasanmi? Noiloj kutaman. Qara, doktorning sajdasiga bir kuningni ajratar ekansan, ammo dardni davosi bilan tushirgan Alloh taologa esa 1 daqiqa ham sajda qilmaysan. Notiq shu yerda hikoyani to'xtatib boshqa hodisani bayoniga o'tadi. Bir kuni masjidda odamlarga mazkur voqeani aytib berayotib, ularga savol berdim. Orangizdan 5 daqiqa sajda qilgan kishi bormi? Iltimos, umrida 5 daqiqa sajda qilganlar bo'lsa qo'lini ko'tarsin. Hech kim ko'tarmadi. Umrida 2 daqiqa sajda qilganlar bo'lsa bexijolat qo'lini ko'tarsin dedim. Hamma yerga qaradi. Hech kim boshini ko'targisi kelmasdi. Ha, o'ta tez aytilgan Subhana robbiyal a'la tasbihi bizni 3 yoki 5 soniya vaqtimizni oladi. Deyarli hammamiz sajda uchun 5 yo 10 soniya ajratamiz xolos. Notiq bu chekinishdan so'ng asl hikoyasiga qaytdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bandaning Alloh taologa eng yaqin bo'lgan oni sajdada turgan paytidir. Bas, duoni ko'paytiringlar deganlar. Uka, uzoq sajda qilib o'zing Allohga yalinib yolvor dedim. U yonimda namoz o'qidi. Haramda odam ko'p edi. Xotirjam namoz o'qishning iloji yo'q. Yigit namozini tugatib tahoratga chiqib kelay deb ketdi. Shu u bilan boshqa ko'rishmadim. Oradan 8 oy o'tgach, Jiddada uning sherigini ko'rib qoldim. Salom alikdan keyin bemorning holini so'radim. O'sha kuni tahoratga chiqib ketgan sherigimiz hadeganda kelavermadi. Yarim soat o'tdi, 1 soat, 1,5, hanuz undan darak yo'q edi. Har xil xayolga bordik, nahot adashgan bo'lsa bo'lishi mumkinmas deb men sherigimni izlab chiqdim. Tahoratxonaga bordim, u yerda yo'q. Yerga cho'zilib yotgan kishilar yoniga kelib qidirdim, u yerda ham yo'q. Oxiri pana joyda namoz o'qiyotganini ko'rib qoldim. Sajdada ekan. Yoniga borib men ham 2 rakat namoz o'qidim. Namozni tugatib u bilan gaplashaman desam, u hamon sajdada ekan. 5 daqiqa, 10 daqiqa, 20 daqiqa kutdim. U sajdadan boshini ko'tarmas edi. Nihoyat 45 daqiqa o'tgach sajdadan boshini ko'tardi. Biz Riyodga qaytdik. Fransiyadan mutaxassis doktor chaqirilgan. Operatsiyadan oldin doktor rentgen natijasi va qon analizi bilan tanishdi. Unga 2 xil rentgen natijasi va 2 xil analiz natijalari berildi. Biri shanba kungi natijalar, ikkinchisi avvalgi natijalar. Bu nima? Mana bunisi boshqa odamning analizi bo'lsa kerak, dedi Fransiyadan kelgan mutaxassis. Hamshiralar har ikkala rentgen va analiz shu bemorniki ekanini tasdiqlashdi. Doktor hayratlanib bo'lishi mumkin emas derdi. Barcha ishga qodir zot bemorga shifo ne'matini ato etgan edi. Qadrdonlarim, o'zimizga savol berdikmi? Bizning sajdamiz qancha vaqt davom etmoqda?